ishlar olib borilayotganligi bilan bir qatorda mahalliy tadbirkorlar va aholi tomonidan hasharlar ham uyushtirilib, ayrim muammolar bartaraf etilyapti. Mavzuni muhbirimizning Nurobod tumanidan tayyorlagan lavhasi davom ettiradi. Yaqin vaqtlargacha Samarqandda Nurobod tumaniga avtomashinada borgan kishilar uydim chuqurlarga to'la yo'llarda harakatlanishdan bezib qolishgan edi. Keyingi yillarda bu yo'llar to'liq ta'mirlanib, tekis va ravon bo'ldi. Biroq tumanning ichki yo'llarini ta'mirlash bo'yicha olib borilayotgan harakatlar ko'p yildagidek emas. Masalan, Nurobod olg'a yo'nalishi bo'yicha avtomobilda harakatlanayotgan fuqarolar ko'chalari notekis, chang va shag'al toshdan iborat ekanligidan norishmoqda. Nurobod o'rtaboz olg'a yo'nalishi 29 kilometrni tashkil etadi. Mana qator yillardan buyon aholi ko'chalarini asfalt qilish yoki bo'lmasa shag'al tosh to'kish orqali yo'lni yaxshilab berishlarini so'rab turli tashkilotlarga murojaat etishmoqda. Yaqinda tuman hokimligi ularning murojaati asosida mazkur yo'lning 10 kilometrini ta'mirlab berishni zimmasiga olib, ko'chaga shag'al tosh yotqizish ishlarini boshlab yuborishdi. Qolaversa, o'rtaboz va olg'a mahalla fuqarolar yig'ini hududida yashovchi mahalliy tadbirkorlar va aholi hududlarida yo'llarni ravon bo'lishi uchun o'zlarining hissalarini qo'shmoqda. Ana bu amaliy ishlarni mana shu yoshlarning ko'pchiligiga tashabbusi bilan hashar yo'l bilan qilinayotgan bu yo'l. Kecha lekin hokim keldi, yoshlar bilan o'tkaz suhbat. Endi dasturga kiritganmiz, xatganman degan gaplar aytyapti endi. Bu yil sharh turibmiz endi, lekin ahvol ana shunday og'ir holatda. Nurobod tuman yo'llardan foydalanish unitar korxonasi rahbari esa mavjud muammolar bo'yicha quyidagicha izoh berdi. Yo'l 30-40 yil oldin qurilgan bo'lib, 20 km asfalt yo'l qilingan, qolgani shag'al yo'l. Bugungi kunda shu asfalt yo'llarimiz ham ta'mirtalabga muhtoj bo'lib qolgan. Hozirgi kunda tuman hokimligi viloyat avtoyo'l boshqarmasi tomonidan amaliy yordam ko'rsatilib, grader, texnika, qattiqlar hamma maxsus texnikalar yetkazib kelingan. Hozir o'rtavoz qishlog'idan 20 km'dan to markazgacha bo'lgan 5-6 km qismini shag'al yo'l asfalt, ya'ni asfaltga tayyorlashlar boshlangan. Nurobod o'rtaboz olg'a yo'nalishi 29 km'ni tashkil etsa, hokimlik uning 10 km'ini o'z kuchlari bilan, yana 10 km'ini esa davlat dasturiga kiritish bo'yicha viloyat va respublikadagi tegishli tashkilotlarga buyurtma bergan. Qishloq oqsoqollarining ta'kidlashlaricha, hududlarda yo'ldan tashqari yechimini kutayotgan boshqa muammolar ham mavjud ekan. O'rtaboz qishlog'idan 7 km uzoqlikda yashaymiz. Mana shu davom etayotgan bizning qishlog'imiz esa olg'a markazgacha boradi. Bu yo'llar ko'p yillardan beri remont talab qilgan, ta'mir talab bo'lib, mashinalarimiz yurolmaydi. O'zimiz harakat qilib 100 ming yangi mashina olib kelamiz, bir yil o'tmasi buni hammasini qaytadan remont qilishga to'g'ri kelib qolyapti. Davlatimizdan, hokimiyatimizdan ko'p bora odamlarimiz bor talab qildi, lekin bu talablar qondirilmasdan kelyapti. Kecha rahmat hokimimizga shu hashar yo'li bilan yerda yo'l tikilayotgan kishi holimizdan xabar oldi, 7-ta texnikalarni berdi. Bu kishiga juda minnatdorchilik bildiramiz. Endi shu ishlarni yana davom ettirib, bu yo'lni kelasi yil olg'a qishlog'igacha olib borishni sizlardan iltimos qilamiz. Bundan tashqari bizlarni Mir qishlog'imizda aloqa umuman yo'q. Yusil degan tashkilot bor. Bu tashkilot yildan yilga nimasi abonent ko'payib ketyapti, ishlamay qolyapti. Birinta bilan gaplashilmaymiz. Yoshlarimiz internetga chiqolmaydi. Hozirgi bu yangiliklardan umuman yoshlarimiz bexabar. Kecha onlayn o'qitishda ham o'qituvchilarimiz juda qiynaldi. Chunki onlayn o'qitishda faqatgina antenna bo'lsa bo'lar ekan. Hozir o'rtoq qishlog'iga bitta, olg'a qishlog'iga 4 ta antenna qurilgan. Bizlarni Mir qishlog'imizda bitta ham qurilmagan. Bizlarni bir avtobus ham yo'q. Avtobus yurish uchun yo'llar yaxshi bo'lishi kerak. Qishloqqa birinchi navbatda yo'l, ikkinchi navbatda suv kerak. Bizlar qishlog'imizda chiqchiq suv umuman yo'q. Quduqlarimiz juda ochiq suv. Har doim yomg'ir, qor bo'laydi, shundan hovlilarga yig'ib olib suv ichaydi. Endi suv ichmay sarson bo'lib turibmiz. Qoshqadaryoda 70 km yerda suv sotib olamiz. Bir mashin 370 mingga sotib olamiz. Puli borlar ham, puli yo'qlardan iltimos suv ichib o'tiribmiz. Iltimos sizlardan shu bizlarning qishloqlarimizga ham xabar olib, mana shu yo'l qilib, suv qilib bersangiz, iltimos qilamiz. Albatta, ichki yo'llarni ta'mirlash katta mablag'ni tashkil etadi. Xalqimizda esa izlagan imkon topar degan ajoyib naql bor. O'ylaymizki, tumandagi mas'ullar ham bor bilim va tajribasini ishga solib, mavjud muammolarni bartaraf etishlariga ishonadi. Bir narsa sizni qiynaydi. Tumandagi imkon berishi.
ana nima o'zgardi? G'ari haqiqiy va markaziy. Bu hayotimizni o'zgarganini rost bo'lsin. Şunu alıp gelip alıp, ilim, her bir vilayette bittiden rayon bırak. Ayçiş gerek, balam kegin, özger. Talapge karar loyga kuruştur. Talap kayırla kuşağında. Götürünge, götürünge, tamam. Götürünge, tamam. Götürünge, selam aleyküm. Namangan tajribasi. Katta-katta mablag'lar beryapmiz. Lekin shu vaqtgacha bizda bu tizim paydo bo'lmagan. Shuncha o'zi qiladi, o'zi eksploatatsiya qilib yotamiz. O'tgan safar mabitta narsa aytdim. Bo'lmanglar, prezident bo'lar qilay. Sizlar charchamaslaring, men charchamayman. Respublikamizdan sanoat yetkazish. Kesin ya, bu teyvan ne işte, halat bu. Anlaşıldı mı ki ya? Yok, ama bitti fakta şimdi oraya, koyanlar biraz. Sükuna her uçil ağır bu sen işçi cöyler. Dünya prezidentleri ortingizde yüksün. Adamlarda sargın ağırın yengil bırakken bu sefer oldu. Bence başka hiç bana mezan gerekmez. Bence güç buladı, kudret buladı. Adam bahri buladı. Adamlar bir şanış gerek. Bir dergah var ki bana derdini de bilerdi. Sharoitni yaxshilaymiz, yo'llarni yaxshilaymiz, joyla poliklinika qilamiz. Я вам построю новый дом на Намангане.